Qirg'iziston musulmonlar din boshqarmaligi shariat go'dakni emlashga qarshi emasligi to'g'risida ma'lumot tarqatdi. Islom dini sog'likka xavf tug'diradigan zararli narsalardan ogoh bo'lishga va har bir kasallikka tegishli dori-darmonlarni olishga qarshi emas deb aytiladi ma'lumotda. Shu bilan birga tibbiyot xodimlari fuqarolarga vaksinalarning sertifikati, qaysi kasallikka qarshi ekani, saqlash muddati va qayerdan olingani to'g'risida aniq ma'lumot berishga majbur ekanini ta'kidlangan. Respublika immunoprofilaktika markazining ma'lumotiga ko'ra, Qirg'izistonda diniy ko'z qarash bois bolasini emlashdan bosh tortganlar hozirda 6000 dan oshadi. Korrupsiyaga qarshi kurashish xizmati O'sh shahar meriyasining xodimlari avtobozorni qurishda 4,5 million mablag'ni noqonuniy egallab olganini aniqladi. Bu haqda bugun Milliy xavfsizlik davlat xizmatining matbuot xizmatidan xabar qilishdi. Ma'lumotga ko'ra, 2013-yili O'sh meriyasining kapital qurilish boshqarmaligi avtobozorni qurish uchun Arx-TB ishxonasi bilan shartnoma tuzgan. 39 million 300 ming so'mdan oshiq deb baholangan. Korrupsiyaga qarshi kurashish xizmati bu narxning ataylab ortiqcha ko'rsatilganligini aniqladi. Shu sababli o'lka byudjetiga 4 million 345 ming so'mdan ortiq zarar olib kelgan. Bu fakt bo'yicha Jinoyat kodeksining 171-moddasiga ko'ra jinoyat ishi qo'zg'aldi. Tergov amallari davom etmoqda. Qorasuv rayoniga qarashli O'zg'ur qishlog'ining yo'li kapital ta'mirga muhtoj. Yo'lning yaroqsizligidan transport harakatida ham noqulaylik yuzaga kelmoqda. Qishloq yashovchilari esa yo'l sababli qiynalayotgandan norozi. Bu orada O'zg'ur qishlog'iga qatnovchi marshrut qatnovlari ham notekis yo'l sabab mashinalarni tez-tez ta'mirlayotganini bildirishdi. Batafsil navbatdagi lavhadan ko'ra olasiz. To'lakan qishloq hukumatidagi O'zg'ur qishlog'ining yashovchilari uchun hozirda yo'l masalasi eng katta muammo. Bundan 30 yil avval qurilgan asfaltdan hech narsa qolmagan, yo'llar yaroqsiz bo'lib qolgan. Shu sabab transportlarning harakatida noqulaylik yuzaga kelayotganligidan qishloq yashovchilari norozi. Chin-chindan kelganda shu yo'l masalasini kelganda biz o'ta qiynalamiz. Shaharga yaqin bo'lib, bari bizga shaharlik deshib, shaharliklar bo'lib bizga espremesi yo'q buning uchun. Chin-chindan kelganda o'tele yo'limiz nachar. Yoshlarimizdagi bunday yengil mashinalarga yurib, mashinalarni ko'pga mina olishmaydi. Minsa 1 yil minadi, ana keyin zapchasi degan bo'ladi ekan. Endi ochiqni aytganda qaragan odam yo'qda. Yaroqsiz yo'l qishloq yashovchilari uchungina emas, O'zg'ur qishlog'iga qatnovchi marshrut qatnomlari uchun ham katta muammo. Chunki haydovchilar chuqurlar sabab mashinalarni tez-tez ta'mirlashga to'g'ri kelayotganligini aytib norozi. Bundan tashqari yo'llarning notekisligi qatnomlarning o'z vaqtida borishga qiyinchilik yaratmoqda. Hozir har 2 oydan o'tdim. Xodovoyni. Burun 4 oy 5 oyga jetchilar, hozir 2 oyga ham jetmay qoldi. Xodovoyni uchun 6000 pul ketadi. Xodovoyni uchun. Balonda jariluvda bir balonum ishib ketdi, chuqurga tushdim bilan ishib ketdi. Mazkur qishloqda 350 xo'jalik, 2000 dan ortiq kishi bor. Yo'li 3,5 kilometrni tashkil qilib, transport ministrligiga qarashdi. Lekin yo'lni ta'mirlash ishlari mahalliy hukumatga yuklatilgan. Mahalliy g'aznada mablag' yetishmovchiligi sabab shag'al to'shalish uchungina yiliga 70 ming so'mdan ajratiladi. Lekin to'shalgan shag'al vaqt o'tib yana avvalgi holiga tushadi. Chunki bu yo'ldan yuk tashuvchi mashinalar ham tez-tez o'tadi. Shu sabab yashovchilar 7-8 yildan buyon asfalt to'shash uchun harakat qilishadi. Bu borada murojaat qilishmagan yerlari qolmagan. Natija bo'lmaganligi sabab yashovchilar o'zlari pul to'plab, loyiha ham ishlab chiqishgan. Lekin qishloq hukumat rahbariyati uni hozircha ta'mirlashga ruxsat bermayapti. Ушул шаарга Ош шаарына суу жетишсиздигине байланыштуу Азия өнүктүрүү банкынын демилгеси менен шаарга суу тартуу маселеси каралган. Ошолго байланыштуу ушул азыркы күндө суу тартуу маселеси проектси башталып жатат. Ушул бизге эң негизги тоскоолдук ушул да, жолдон суу маселесин алып өтүү үчүн биз жолубузду асфальттабастан азыр турабыз, ушулга токтолуп турабыз. Буюрса ушул шаарга суу тартуу маселесинин турбалары бүткөндө, андан кийин биз өзүбүздүн проекти менен асфальт төшөөгө өзүбүздүн каражаттарды bulaqtарды tavib, o'sha bilan biz o'z yo'lni qaluna keltiramiz. Bu ishlar bitgandan keyin ta'mirlash ishlari uchun mablag'ni Moliya yoki Transport ministrligidan hal qilib berish uchun murojaat qilamiz, deydi mahalliy hukumat vakillari. Chunki qishloq hukumat g'aznasi 18 millionni tashkil qiladi. Asfalt to'shash uchun 10 million so'm atrofidagi mablag' kerak bo'ladi.
o'lka hududiga o'ng'urli mashinalarni olib kirish taqiqlandi. Tegishli qonunni kecha parlament qabul qildi. Hujjatni Ichki ishlar ministrligi tashabbus ko'tarib, o'z taklifini o'ng'urli mashinalarning ishtirokida yo'l halokatlari ko'p sodir bo'lishi bilan bog'lagan. Qonun Qirg'izistonga bungacha kirgan o'ng'urli mashinalarga tegishli bo'lmaydi. Birgina muammo chet elning raqami bilan boshqa davlatning fuqarolari o'lka hududiga o'ng'urli mashina bilan kira oladi. Biroq ularning bu yerda yurish muddati yarim yildan oshmasligi kerak. Ichki ishlar ministrligi fohishalik bilan shug'ullangan 3,5 ming ayol bor. Bu haqda Azadliqqa Ichki ishlar ministrligining odam sotishga qarshi kurash va odob axloq boshqarmasining rahbari Salomat Adilov bildirdi. Uning ta'kidlashicha, so'nggi vaqtlarda jinsiy xizmat ko'rsatish uchun chet davlatga ketgan 16-18 yoshdagi qizlar ko'paydi. Ichki ishlar ministrligining bungacha bildirgan ma'lumoti bo'yicha so'nggi yillarda fohishaxona ishlatgan 18 nafar odam javobgarlikka tortilgan. Ayrim ma'lumotlar bo'yicha bugungi kunda Qirg'izistonning barcha hududlarida, ayrim vaqtlarda qo'shni davlatlardan ish izlab kelgan yosh qizlar tanasini sotishga majbur qilinadi. Ularning orasida o'smirlar ham bor ekanini nodavlat tashkilotlar aytib keladi. Jalolobod oblasidagi AZ ismli fuqaro bankdan olgan nasiyasidan qutulish uchun o'zining vafot etganligi to'g'risida yolg'on ma'lumotnoma tayyorlatgan. Bu haqda Ichki ishlar ministrligidan bildirishdi. Ma'lumotga ko'ra, Chatqal rayonining fuqarolar aktlari ro'yxatga olish bo'limining javobgar xodimi o'z xizmatidan foydalanib, Rossiya Federatsiyasining fuqarosi Jalolobodning yashovchisi vafot etgani to'g'risida rasmiy hujjatni tayyorlab bergan. Tekshiruv jarayonida AZ tirik va sog' ekani aniqlandi. U qalbaki ma'lumot qog'ozi bilan Rossiyaning Sverdlov oblasida banklarning biridan $1 million rubldan oshiq kreditdan qutulishni ko'zlagan. Bu fakt bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'alib, tergov davom etmoqda. Bishkek shahrida trolleybus kutubxona ishlay boshladi. Bu tashabbusni Bishkek meriyasining markaziy kutubxona tizimining xodimlari ko'tarib chiqishgan. 12-kutubxonaning rahbari Lyubov Kashalevaning ta'kidlashicha, bu tashabbus shahar aholisini, ayniqsa yoshlarni kitob o'qishga targ'ib qilish maqsadida ko'tarilgan. Biz yangi chiqqan kitoblar bilan shaharliklarni tanishtirish uchun mana shu yo'lni tanlab oldik. Shu bilan birga Bishkekning tarixiy joylari bilan shaharliklarni tanishtirishni maqsad qildik, dedi u. Bu tashabbusning mualliflari trolleybus kutubxona oy sayin ishlab turishini bildirishmoqda.